Qabbat us-Sauda qorasedana kapsulalari bu ko'p turdagi kasalliklardan ishonchli himoyadir. Insonni xastaliklarga chalinishi aslida uning immunitetiga bog'liq bu sir emas. Qorasedana kapsulalari qonda aynan immun himoya hujayralarini ko'paytirishga xizmat qiladi. So'nggi ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, qorasedana tarkibida o'sma saraton kasalligiga qarshi qo'llaniladigan moddalar mavjud. Qiziqyapsizmi? U holda ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Unutmang, tibbiy maslahatlar bepul. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan o'zining hamisha katta shovshuvlarga sabab bo'ladigan, siz ko'pdan buyon so'ragan tarixiy ma'lumotlaringiz ardog'ingizdagi kanal Turfavla. Ushbu sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga O'zbekistonni aynan Stalinning qamchisidan qon oqizib, qizil rangli kommunistlar qilichini o'ynatib yurgan paytlarda rahbar bo'lgan Usmon Yusupov shaxsiyati bilan bog'liq bo'lgan kutilgan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Usmon Yusupov butun qalbi va vujudi bilan kommunistik partiya, sovetlar ishiga, sotsializm va kommunizm g'oyalariga astoydil ishongan va amalda esa aldangan, kamtarin va oliy janob, o'zbegona qadriyat va fazilatlarga ega bo'lgan O'zbekistonning sovet davridagi siyosat va davlat arboblaridan biri bo'lgan. Bu millatparvar, yurtparvar inson 1937-1950 yillarda O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Komitetining birinchi kotibi, 1953-1955 yillarda esa O'zbekiston Ministerlar Sovetining raisi lavozimlarida xalq manfaati, yurt ravnaqi yo'lida samarali va ibratli faoliyat ko'rsatgan simolardan biri edi. Usmon Yusupov juda katta tashkilotchilik qobiliyat sohibi, xalqning ishonch va hurmatini qozongan omma yetakchisi edi. O'zbekistonning 1937-1940 yillardagi, ayniqsa 2-chi jahon urushi davridagi tarixida yuz bergan buyuk bunyodkorlik, nihoyatda og'ir hayotni Usmon Yusupovsiz tasavvur qilish mumkin emas. U tarix sinovidan shon-sharaf bilan o'tgan, o'z xalqining hurmat va ehtiromini qozongan o'ta kamtar, mehnatkash, g'amxo'r, millatparvar, vatanparvar arbob edi. Ammo Usmon Yusupov hayotligida va bu yorug' dunyoni tark etgandan keyin ham unga nisbatan bir qancha tuhmat va bo'xtonlar uyushtirilgan. Unga qarshi birinchi hamla 1937-1938 yillardagi katta terror davridayoq boshlangan edi. Markaziy komitet siyosiy byurosi 1937 yil 11 iyuldagi yig'ilishida antisovet unsurlar to'g'risidagi masalalar bo'yicha O'zbekiston SSRda Ikromov, Boltaboyev va Zagvozdin tarkibidagi uchlikni tasdiqladi. Biroq Boltaboyev o'rniga Jorabek Torabekov uchlikning a'zosi bo'lgandan so'ng 1489 kishi otuvga, 3952 kishi surgun qilishga yuborildi. Akmal Ikromov 1937 yil lavozimidan olib tashlangach, uning o'rniga O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Komiteti birinchi kotibi etib Usmon Yusupov tayinlangan. 1937 yili O'zbekistonni birinchi rahbari lavozimida faoliyat ko'rsatishining dastlabki kunlaridayoq Usmon Yusupovni botiniy yo'l bilan shantaj, qo'rqitish usullarini qo'llash bilan markaz va respublikadagi kuch ishlatish organlari mashg'ul bo'lgan. Usmon Yusupov 1938 yilda O'zbekistondagi qatag'onlar avjiga chiqqanda shaxsan Stalinga maxsus xat bilan murojaat qiladi va NKVD xodimlari haddan oshayotganliklari, shuningdek shu boisdan ularni jilovlab qo'yish masalasini ko'ndalang qo'yishga jur'at etadi. Usmon Yusupov Sovet Ittifoqi otasiga shunday yozgandi: "Bir eshitib ko'ringa, O'zbekiston ichki ishlar xalq komissarlari organlari faoliyatida juda katta kamchilik va qonunbuzarliklarga yo'l qo'yilmoqda. Bu holat NKVD organlariga suqilib kirib olgan dushmanlar, ayniqsa xalq komissarining sobiq o'rinbosari Leonov va sobiq xalq komissari Apressian tomonidan har jihatdan rag'batlantirilib, hatto shunga majburlab kelindi. Ommaviy qamoqqa olishlarga zo'r berildi. Ko'p holatlar yetarli darajada
asoslanmadi. Ichki ishlar xalq komissarligida, uning rayonlaridagi bo'limlarida hatto eng ko'p qamoqqa olish uchun musobaqa ham o'ynaldi. Binobarin, NKVD xodimlari faoliyatiga baho berishda ularning o'zlari hibsga olgan odamlarning ko'rsatmalari va soni dalil bo'lib xizmat qiladi. Bu esa yetarli darajada asoslanmay, qamashlarga keng yo'l ochdi. O'zbekistonda katta terror avjiga chiqqan bir sharoitda Iosif Stalinga bunday mazmundagi xat bilan murojaat qilib, bor haqiqatni yozganligi Usmon Yusupovning katta jasorati edi. Birgina shu yozilgan xat sabab Usmon Yusupovning hayoti xavf ostida qoladi. Keyin tabiiyki, uning o'zini ustidan ayblov hujjatlari to'play boshlanadi. Usmon Yusupovni faqat Moskvada to'satdan Yuzovning qamoqqa olinishi qabohatli qatag'ondan saqlab qoladi. Usmon Yusupovning har qancha maqtasa arziydigan va elimizga targ'ib etadigan xislat fazilatlari nihoyatda ko'p. Urush yillari Ukraina, Belarusiya va ittifoqning boshqa hududlaridan O'zbekistonga evakuatsiya qilinib, ko'chirilib keltirilgan 1 million kishini va 200 mingdan ziyod bolalarni ochlik o'limidan saqlab qolishda Usmon Yusupovning xizmatlarini xalqimiz hali hanuz o'z xotiralarida saqlaydi va uning bu boradagi jo'shqin faoliyati tarix sahifasidan mustahkam o'rin olgan. Sovet Ittifoqi Yozuvchilar Uyushmasi kotibi urushdagi jangovar xizmatlari uchun Sovet Ittifoqi qahramoni unvoniga ega bo'lgan Vladimir Karpov shunday eslaydi. Usmon Yusupov mening bu hayotimda esda qoladigan mana shu gaplarni aytgan edi. Qimmatli Valodiya, shuni bilginki, sen olgan bu mukofot, sening ko'kragingda porlab turgan bu yulduz, hayotingda senga yordam beradi. Sen o'sasan, ish va lavozim bo'yicha olg'a qarab boraverasan. Tasavvur qil, bu yuksalish tog' cho'qqisiga chiqishga o'xshaydi. Toqqa chiqayotganingda, yoningda sen bilan birga boshqa kishilar ham bo'ladi. Gohida oyog'ing ostidan tosh qoladi va unga qoqilishing, yiqilishing mumkin. Agar bu holat boshqa inson bilan yuz bersa, u yiqilgandan so'ng qaddini tiklaydi va kiyimlari changini qoqib, yana yo'lda davom etadi. Agar bu fojia sen bilan yuz bersa, oltin yulduz sen uchun og'ir yukka aylanadi. Agar partiya va hukumat ko'rsatgan ishonchni oqlamasang, qaddingni tiklashing ancha qiyin bo'ladi. Mana Usmon Yusupovning gaplari. Usmon Yusupovni urushga qadar zarar kunandalik va avantyurada, urush vaqtida esa sotqinlik va vatan dushmanlarini yashirganlikda, urush yakuniga yetgandan so'ng urushdan oldingi vaqtda amalga oshirilgan qatag'onlarda ayblashgan. Ish shu darajaga yetib borganki, 1946-yili anonim ariza sabab, ya'ni yumaloq xat sabab Yusupov ishi deya nomlangan ish ham qo'zg'atiladi. Bu ish bilan siyosiy byuro a'zolari Kimsan Molotov va Georgiy Malenkovlar shug'ullangan. Bu nomlari tilga olingan. Yuksak lavozimdagi shaxslar Usmon Yusupov nomini himoya qilishga bor imkoniyatlarni qo'llagan. Aynan shuning uchun ham Usmon Yusupov O'zbekiston SSR rahbarligini topshirgandan so'ng aniq sanalarda 1950-yilning 5-aprel kuni Sovet Ittifoqi paxtachilik vaziri lavozimiga ishga o'tkaziladi. Undan keyin esa Iosif Stalinning o'limidan so'ng 1953-yilning 7-aprelidan to 1958-yilning 18-dekabriga qadar Usmon Yusupov O'zbekiston SSR Vazirlar Kengashi raisi bo'lib faoliyat yuritadi. Usmon Yusupov 1966-yilning 7-may kuni Toshkent viloyatining Yangiyo'l shahrida bu olamni tark etadi. Rolikdagi ma'lumotlarni O'zbekiston Milliy ensiklopediyasi va tarix fanlari doktori professor Rustambek Shamsuddinovning Nuroniy xalq so'zi gazetalarida chop qilingan maqolasidan olganimizni aniq fakt o'rnida eslatib, mavzuga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, rolik orqali Usmon Yusupov haqida sizni qiziqtiradigan barcha savollarga aniq javob bera oldik. Turfa olamda qoling, siz bilmagan, biroq bilishni istagan kerakli ma'lumotlar hamisha oldingiz.